Yüzde yürüme, yüzge kir. Dar hakikat haydovchilarga doimo yo'llarda hushyor bo'lishlari kerakligi haqida ko'p ta'kidlansa-da, biroq harakat vaqtida e'tiborsizlik sabab ko'plab yo'l transport hodisasini sodir etishmoqda. Qashqadaryo viloyatida haydovchi yo'l transport hodisasini sodir etib, voqea joyidan qochib ketgan. Achinarlisi, haydovchi yosh qizaloqni urib yuborgan. Xo'sh, jabrlanuvchining ayni paytdagi holati qanday? Muxbirimiz G'olib Amirov voqeaga aniqlik kiritadi. 19 mart soat taxminan 20:30lar atrofi Qarshi shahridagi xalq tilida yangi bozor savdo majmuasi deb nomlanadigan bozor oldidagi aynan mana shu piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tib ketayotgan yosh qizaloqni Nexia 1 rusumli avtomashina urib ketadi va voqea joyidan yashirinadi. Mana hozir qizcha o'tdi yo'ldan. O'tdi. Ikkinchi kadrga o'tinglar-da. Ikkinchi kadrga mana strelka bilan ko'rsatib qo'ydik. Qarang, mana katta tezlikka kelyapti-da. Sraz urvordi уже. Haydovchi voqea joyidan qochib ketgandan so'ng ushbu holatga befarq bo'lmagan boshqa bir haydovchi yerda yotgan 11 yoshli qizaloqni shifoxonaga olib boradi va unga o'sha yerda birinchi tibbiy yordam ko'rsatiladi. Mazkur holat yuzasidan zudlik bilan qidiruv surishtiruv ishlari olib borilib, mazkur transport vositasi va haydovchisi aniqlanib, avtomashina tegishli tartibda jarima maydonchasiga joylashtirildi. Hozirgi kunda holat yuzasidan tergovoldi surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Ayni vaqtda fuqaroni shikastlar voqea joyidan yashiringan haydovchi tegishli tartibda ushlangan. Uning mashinasi ham jarima maydonchasidan joy olgan. Peshqadan yo'ldan o'tib kelayotgan qizchani ko'rmasdan turib yubordim va shokda qoldim. To'xtamasdan ketdim. Tushunmadim. Birinchi marta bu holatda bo'lishim. Qo'rqib qolgandim. Qiyin ish nafsdaman, pushaymondaman. Birinchi yordam ko'rsatish kerak edi. Lekin men ko'rsata olmadim. G'olib Amirov Jamol Nazarov hudud informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.